hijratda bo'lgan yillarida bizni o'zbek adabiyotimizni ipidan ignasigacha kuzatib borganlar. Hayron qolganman. Hayron qolar edik. Kimni kitobi chiqdi? O'qirdilar. Bir kuni shunday bo'ldiki, Sharq nashriyotida Azam O'ktam bilan birga ishlayman. Koridordan ketyapsam, Erkin Vohid deb kelyaptilar. Kelyaptilar-da, so'rashdim. So'rashdimda, Azam shirta ekanlar dedilar. Shirta ishlayotgan ekanlar. Ha dedim. Siz birga ishlayman Azam O'ktam bilan. Dedilar. Ha, u butun dunyoga mashhur bo'lib ketdi-ku dedilar. Biz bu yerda qolib ketdik. Xalq shoiri qolib ketdik bu yerda, u butun dunyo. Ha dedim, biz xabarimiz yo'q. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari Azam O'ktam haqida bir haftadan buyoqqa BBC'da gapiryaptilar. Har bir she'rlarini tahlil qilib gapiryapti. Deb o'sha koridorga yuring dedim, o'zi eshitsin dedim. O'zi ham eshitmaganlar. BBC'ni u paytda kanallarni biz bilmaymiz, eshitmaymiz. Va shu bilan hali yerda Erkin aka Vohidov xonaga kirdilarda nima bilan Azam O'ktamga keyin haligi nimalarni gapirdi. Azam O'ktam juda xursand bo'lib kishi, o'sha paytda Azam O'ktamni kitobi chiqdi. Kitobi chiqqanida o'sha haligi Islomiy ruh degan kitobi chiqdi, Cho'lbon nashriyotida chop etilganida. O'sha kitob hazratga yetib boribdi-da. Shu she'rlarini shunaqa qilib o'qib, nima keyin BBC'ni qidirib oxirgisini eshitib qoldingda. Hazrat oxirgi gapini bir hafta BBC'da gapirgan Azam O'ktam haqida. Keyin Abdujalil Xo'jamni ham kitobi chiqqan o'sha paytda. Buni ham kitobini Hazrat olgan ekanlar. Bu kitob haqida ham keyinchalik gapirganlar. Endi nimasi o'sha hijratda yurib gapirganlar. Keyin shunday bo'lganki, o'shaligi nimaga ro'yxatda hajga boruvchilar ro'yxatida men borman. Egari u 10 yil oldin kirib qolganman. O'sha paytda nimadan 15 kun hajga 15 kun qolgan paytda podshohlikdan Saudiyadan xat keldi. Xat keldi. Hatto Erkin Malik, Azam O'ktam va Abdujalil Xo'jam. Uchovini podsho, uch kishini podsho mehmonga chaqiryapti. Mana bu Azam O'ktam bilan Abdujalil Xo'jamni keyin qo'shganlar hazrat. Shuna qatorga qo'shganlar, ro'yxatni berganlar u yoqada. Mana ko'ryapsizmi, hazrat haqida shu paytgacha yozib yozaman. Lekin ularni qanaqa inson bo'lganliklarini haligacha bir nima deydi, tasvirlab bera olmayman va boshqalar ham bera olmaydilar.